Assalomu alaykum hammaga. Havo dahshat, super deydi. Kecha olib qolingandaqa Gentramiz сиденье yechib yuvildi. Judayam kir bo'lib ketgan ekan. Poli yechib yuvilgan gilami, обшивка lar yuvilgan. Salfetка larini ham. Потолок manimcha идеальный chiqdi. Nozik ishlandi. Ham yo'q, полный rasvosi chiqib yotuvdi. Шпаклёвка, грунтовка, balo-battar hamma narsa sachragan edi. Полностью yechib, yuvilib, пылесос qilindi. Основном полный shisha bosib yotuvdi. Mana shu полка sidan pastgacha лобовой shishalar bor edi. Xizmatli bo'lsa bemalol aloqadamiz. Мы на связи. Sezon keldi endi. Mashinani zavod qilib qizdirish sezon keldi. Kecha yuvilgan edi, sal namroq ekan. Hozir просто egasi kelib olib ketadi, o'shanga qizdirib qo'yilib. Xizmatli bo'lsa bemalol aloqadamiz. Всем удачи.